Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Mana shu bugungi to'yga mezbonlik qilayotgan qadrli xonadon mezbonlari. Assalomu alaykum uzoqda yaqinlardan. Bugun mana shu xonadonni xursandchilik kuniga sidqi dildan vaqt ajratib, yaxshi niyatlar ila bugun mana shu davlatimizda mezbon bo'lib turgan aziz hurmatli mehmonlar mana bugungi davlatimizda Shavkatjon hamda Ma'murxonlar xonadonini vakillari mana shu xonadonni hurmatli farzandlariga Xudoyim mana shu xonadonga mukofotlar qilib bergan uch nafar farzand uch nafar farzandga ya'ni Muhsinjon, Muxtorjon hamda Muxlisbeylarga bo'layotgan sunnat to'yini mana bugungi maktabdosh, sinfdosh bo'lgan va ana shu to'y bolalarimizga maktabda ta'lim berayotgan, tarbiya berayotgan ustozlarimiz ishtirokidagi kichkinagina mana bazimchada yaxshi niyatlar ila diydorlashdik. Fursatdan foydalanib bugungi davralarimizda xizmat qilayotgan hurmatli san'atkor do'stlarimiz nomidan, davralarimizda bugun tasvirga olayotgan tasvirchi birodarlarimiz nomidan, mana shu davralarimizda o'tirgan barcha hurmatli mehmonlar nomidan biz mana shu xonadonni uchala farzandlarini chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mana shu yigitlarimiz endi aziz bo'lsin. Bugungi xonadonda ulg'ayayotgan ushbu farzandlardan kelajakda O'zbekistonimizga xizmat qiladigan ajoyib farzandlar bo'lishlarini biz albatta tilaymiz va mana shu xonadonga hamisha to'ylar yo'ldosh bo'lsin. Bugungi kechamizni davrasini endi 66-chi o'rta umumta'lim maktabida tahsil olayotgan mana shu to'y bolalarimizni hurmatli ustozlariga davralarda tabriklar berib ularni mana tengdoshlari ya'ni to'y bolalarimizni o'rtoqlarini davralarda chiroyli ko'rinishlari, ajoyib chiqishlari va tabriklari bilan davralarimizni biz boshlasak Tursunoyxon va Ziloloxon ustozlarimizni hozir dastlabki mana shu to'y bolalarimizga xuddi onalari kabi mehr berib yaxshi niyatlar bilan mana davramizda mehmon bo'lib o'tirgan hurmatli ustozlar sifatida davramizga bitta chiroyli tabrik bilan taklif qilamiz. Marhamat 66-chi maktab jamoasi pedagogik kollektivi nomidan o'zlarini qo'l ostlarida o'qiyotgan to'y bolalarimizni tabriklash maqsadida davramizga Tursunoyxon va Ziloloxon ustozlarimizni taklif qilamiz. Marhamat. Aziz mehmonlar, hamda mezbonlar, ustol qarshisini bezab turgan o'quvchilarimiz, hammaga xush kelibsizlar. Mana bugungi o'quvchilarimizdan Muhsinjon, Muxtorjon, Muxlisbeklarning qatna to'ylari munosabati bilan yig'ilgan ekanmiz. Mana shu maktabimiz kollektividan nomidan mana shu o'quvchilarimiz katta o'qishlarga kelib, mana shu elimizga, yurtimizga yaxshi xizmat qiladigan farzandlarda bo'lib qolishidan tilakdoshman. Mana shu ota-onasi orzu qilgan yigitlardan bo'lib yetishishini tilakdoshman. Hamisha mana shu baxtli bo'lsin hamisha yigitlar. Men ham shu bola uchala to'y bolaga uzoq umr baxt saodat tilayman. Kelajakda ota-onasi orzu qiladigan, yurtimizga, xalqimizga xizmat qiladigan yetuk inson bo'lib yetishini Allohdan tilayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Ustozlariga tabrik so'zlari bor. Mana shularda saboq Esa do'stam yoshligimizni, o'qish davri do'stligimizni bu kunlar ham o'tib ketar. Unutmaylik bir-birimizni. Do'stlik o'zi bir shisha, sinsa aslo tuzalmas. Do'stligimiz chin bo'lsa, uni hech kim buza olmas. Muhsinjon ismingiz qutlug' bo'lsin, to'yingiz sizga omad tilik, azamatjon do'stim. O'qing deshlar, erinmang, siz boylikka berilmang, o'qishatdi kerak, mendan sizga shu tilak. Orzular ko'p bo'lsin, armon bo'lmasin, ochilgan gul hech xazon bo'lmasin, bag'rida avlod gullab yashnasin, do'stim tinch bo'lsin, yarab yashnasin. Do'stim Muxtorjonga shu sinfimiz nomidan arzimas sovg'amizni qabul qilib qolishini istayman. Qani Muxtorjon? Muxtorjon, marhamat, sovg'alarni qabul. Do'stlik o'zi bir shisha, sinsa aslo tuzalmas. Do'stligimiz chin bo'lsa, uni hech kim buza olmas. Men tilayman dunyoda mavjud baxtli hayot sizga yor bo'lsin. Kelajakda nurli ko'zingiz yana men
bahar baharını gör. Dostluk uzun barışacak, hırsa asla kızanmaz. Dostluk ama çılı bakacak, ona hiç kızanmaz. Biz ikinci sınıf, bir sınıf okulcuları, sınıftaşımız Muhtar Can'a uzak umur okşuları da ülken zaferler dileğimiz. Daima ata-anasını baktığa sağ bolsun, uşbu sağlamızını kabul kılışını sorayımız. Muhtar Can. Muhsin Can'ı hem ortaları bayramdan tabikleydi. Muhsinjon ota-onasini hamda shu do'stlarini baxtiga doimo sog'-salomat bo'lsin. Hamma ota-onalar nomidan mana shu tabriklarimizni qabul qilamiz. Muhsinjon doimo katta yigit bo'lib, ota-onasini xizmatini qilib yurgan yigit bo'lsin. Oh,
Hozircha rahmat aytib turamiz. Mana shu
aleyküm aziz yurtdaşlar. Assalamu aleyküm kadın ve navkuran yurt. Odamları mehmandost, odamları mehnatkeş, samimi bilganimiz xona obodni yana bir ajoyib hurmatli xonadonini aziz to'yboshilari. Assalomu alaykum uzoqanda yaqinlardan tashrif buyurgan hurmatli yaxshilar. Mana bugun biz mana shu xonadonni hurmatli to'yboshilarini eli yurtga yozayotgan chiroyli dasturxonlari atrofida erta azondan issiq diydor barchalarimizga nasib etib turgan ayni kun mana shu davrada diydorlashdik. Bugungi davramızda sababchilari Shavkatjon hamda Ma'murxonlar xonadonini ushbu xonadonga xudoyi mukofotlar qilib bergan 3 nafar farzandlariga, ya'ni Muhsinjon, Muxtorjon va Muxlisbeylarga atalgan ajoyib to'yni bazm oqshomiga ham yetib keldik. Shu fursatdan foydalanib bugungi davralarimizda Ziyodilla ukamiz rahbarliklaridagi chiroyli mana san'atkorlar guruhi nomidan, bugungi davramızda tasvirga olayotgan tasvirchi do'stlarimiz nomidan, xizmatdagi barcha birodarlarimizning nomlaridan biz mana shu xonadonni uchala hurmatli to'y bolalarini chin qalbimizdan tabriklaymiz. Xonadonga nasib etayotgan to'ylar muborak bo'lishini,